Birinchi ilk videolarim Telegram kanalidagi kanallar dodasida chiqqan. Xullas Shumbola bilan dodasini qo'shib, Shumbolani dodasi degan taxallus olganman. Eng yaqin inson bu? Yaqin insonim hozir yo'q hayotda. Boshlagan ishingiz xayrli bo'lsin. Eng zo'rlari. Ishoning yoshlar telekanalida biz va siz. Parhez menga yordam bermayapti shekilli, bora shunchun. Sergelida joylashganda zo'r trenajyorni zal boshotga keldim. Xudo xolasa shu joy yordam berar. Maza qilib mashq qilaman. Lekin joylari zo'r ekan. Javob aka bo'lsa, uchoq xona emas senga. Aynasa shunaqa gaplar jonimga tegib ketdi, bora. Shunaqa bir isbotlab bering. O'zingizlar ko'rasizlar. Lekin o'zim nima qilayotganimga o'zim tushunmayapman, bora. Nimaga ozishga shuncha harakat qilyapman? Nimani isbotlamoqchiman? Bilmadim. Endi orqaga yo'l yo'q. Faqat oldinga. To'g'ri, bu choyxona emas. Bu yerda ovqat ham qilinmaydi. O'shanisi yoqmaydi de, nima deydi haligi zo'r kayfiyatda kelib, men ishlayman, men ozaman deysizlar-yu, lekin haligi odamlarga o'xshaganlar xafsalarni pir qiladi. Hech narsa qiyin ham kelmay qoladi. Iltimos. Ozgina meni xoli qoldiring. O'zimga kelib olay. Alo. Assalomu alaykum. Ha, shun bo'laman. Reklama? Ovqatnikimi? Yo'q. Men ovqat reklamasini tashladim. Nega? Chunki sog'lom hayotga sog'lom qadam bosmoqchiman. Va 15 kunda 15 kilo ozmoqchiman. Men shu narsaga ahd qildimmi? Oxirgacha boraman. Va sizlarni ham aynan shunday oxirgacha borishga taklif qilaman. Assalomu alaykum. Xayr. Assalomu alaykum. Mashinada o'zingiz yurishingiz hozir? Ha, aynan o'zim yurishim. Qo'rqinchli emasmi? Yo'q, yo'q, qo'rqinchli emas. Gapiring. Albatta, bugun o'zimga ahd qildim, ozmoqchiman. Yaxshi qaror qildingiz. O'sha bir yordamingiz kerak. Men sizga eng avvalambor ortiqcha vazningizni ko'rib turgan holda, demak, og'ir mashqlardan boshlamaslikni tavsiya qilaman va yurish yo'lakchamizdan foydalanishingizni taklif qilaman. Qo'rqinchli emas bu. Yo'q, yo'q, aslo qo'rqinchli emas. Sekin asta piyoda yurishni davom etamiz. Qo'rqmang. 2 1 ketdi. Mana qarang, o'ng tarafimizda ko'rib turganingizdek. Eskumi? Yo'q. Zlatis. Sekinmi? Sekin, sekin. Normal. Mana qarang. Vazningiz ortiqchaligi ko'rinib turibdi. Shunga men sizga birinchi yurishni tavsiya qilaman. O'ng tarafimizda ko'rib turganingizdek, ikki skoristdan boshlanadi va sizga
boshida 3 skoristda yurish tavsiya qilaman. 3. Necha kilometr? Asosiysi time, ya'ni soatiga qaraymiz. Hozircha 15-20 minut yuring. Demek 15-20 minut yurar ekanman. Yaxshi. Menga yoqdi, lekin qiyinchilik bo'lsa ham, xudo xolasa hammasini yengamiz va eng yaxshisi trener nazoratida bo'lasiz. Trener nazoratidamiz. Siz hozircha yurib turing. Men hozir tez keldim. Xo'p, bo'ldi. Uch minut 51 soniya, 52 soniya. To'g'ri, misol uchun mamnaqasidan yursam bo'lar ekan, lekin mana eng oddiysi mana o'sha trener o'rgatganidek katta qadam va sekinlik bilan badanlar borib kelib, oyoqlar jimlashib. Menga yoqdi, lekin to'g'risini aytsam, suv yetishmayapti, suv. Chaqa ketdi. Elbetsiz shug'ullanishda davom etavering. Biz suvni o'zimiz olib kelaveramiz, oldingizga olib kelaveraman. Bo'ldi, Jamshidga emas, ish olaman. Lekin trenerga bitta 5 bor. 3 qo'yib ketdilar. Konkret ostimda otlan bilmayman. Men 4ga o'tkazaman. O'q. 4ga o'tdik. 5ga o'tdik. Otishda sadilar yoyib tashadigan narsalarni qaymasga ko'rsatamiz, keyin qilasiz. I hop. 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 Hajat tusha. 4 5 3 6 nafas. 7 8 9. Olur. Yo'q, qilaman. To'g'risi, bugunat ham qilaman. Chalvarlar tushib ketdi-da. Badani qizib o'rdikmi? Qizidi. Bu razminka edi. Endi asosiy trenirovkaga o'tamiz. Bu nima edi? Razminka bu. Ketdi. Qanaqa razminka? Qanaqasiz? Lekin yomon emas, yaxshi. Xudo xolasa kamunaqa nafas chiqishda ham. Lekin bitta narsani hozir kamera borligi uchun aytmayapman. Haqiqatdan aytaman. Ertaga
borup kiyimlerini alıp gelemem ve elbette opa bilen, aka bilen başkattan yine nulden başlayayımız. Ve elbette neticeye erişelim. Şimdi kottelere götürürüz. Bu endi asosiy treningga o'tamiz. Bir-ikki trenajyorlarda, mana shu Sky mashinada biz kureklarimizni hamda oyoq qismlarini ishlovga. Men buni shunmasam. Men sizga ko'rsataman. Ushladik, xuddi lyjiday. Pastga maksimalni tortamiz, so'ngra joyiga qaytarib, yana pastga oyoq mushaklari, qo'l qismi hamda yelka qismi ishlovda bo'ladi. Tushundim. Bu aha, tushadik. Aha. Bol, bir, iyi ketti, kol, bak, burası. Az yine tizelenin eksiz, ooo, yakış. Hareket, kol, kol, kol. Bu da süt ot geldi burası. Belize oldu gibi, iyi getir varmayın. Yeterli mi? Durman yoktu. Ya zor nasıl bu? Şimdi kendisi yutamaz, albette bu kan trenajör sizge cüde yokladı, yürüyün. Bu kostümü vereyim ben bilmesem. Hadi oturalımız. Ayağımızı parmağızını oyuna lütfeler getirip. Ayağı kırmasın gerek. Gri plan torta. Bu. Kimdi o? Ayağ oldu, orta kısmı. O bu. Hadi. Ben kurtarım. Kulak alayım ben. Kloris, oyağı kurtarılmıyor. Başka kloris. Kloris. Kısa bu benim oyağısın. Hareket, hareket, hareket. Böyle. Raz, dva, raz, dva. Başka git attı, devam mı? Zor narsa ekan. Mana bu. Bir pas dam olasiz. Bo'ldi, siz hozir bir pas ozgina dam olasiz. Shunda men chiqib yana oldingizga kelaman. Xo'p, ketib qolmang. Bir minut. Qiyin. Qiyin bo'ldi. Juda qiyin bo'ldi. Xo'sh, Elbek hammasi zo'r. Juda zo'r ketyapti. Endi o'sha haligi trenajyor ham juda chiroyli ekan-da, o'shanda ham ozgina bir shug'ullanib bersak zo'r bo'ladi. Jashdagi yoki ko'tara olmayman baro. Nega? Realni aytaman, masalan bo'lmayapti, to'ta oshiqcha qilib yordim, bilmayman, tin bo'lib soat. Birdan o'tdi, anu vitaminlarimni ichmasam. Ertalab ham hech narsa yemaganman jashdagi. Ha, endi shunaqa men, Elbek, mayli. Odam qilganini odam qiladi-ku, shuni ozginagina. Hadi kadr uchun bir 2 3 timdan harakatda bering, bo'ldi, boshqa hech narsa olmayapmiz sizdan. Jashdiki siz ham negativchilarga o'xshayapsiz-da. Okay, shuncha mashq qildim, shuning charchi juda og'irlik qotdi hozir. Uni ustiga suv ham bermaysiz, okay? Chanqab yotibman. Suv qidiryapmiz. Hozir olib kelamiz. Suv qidiryapmiz. Yo'q. Kelib bir 2 daqiqagina vaqt ketadi. Shuni o'zidan shunda 2 3 martamda yurib bering, bo'ldi. Qiynalaman, Jashdiki. Unaq qilma endi, voy. Dur, gelin şunu kıtlaşaylık. Yürüyün. Bana arzıma gel, bana. Bana. Uça kıynemez. Bakarın, o diğeni, üç diğeni zine. Ha, hop, hop. Fakat, şunda ilacı bası. Su hop gibi, okey? Okay? Hop. 5 bin dama olayım. Hop, hop. Tony. Dog. Boy, mana elbe su op, boy. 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 Elbek? Boy, boy, boy. Elbek? Boy. Elbek? Boy, boy.
bo'ldi? Nima bo'ldi? Hey. Elbek. O'zingizga keling. O'chirib turlar ekan kamera. Ya shunaki. Ha? Yuragi bo'lyapti. Tez yordam chaqiringlar. Voy siz nima qildingiz? Ularni nima qildingiz? Mashina saqlaganmi? Nima qildingizmi? Zinaga chiqardingizmi? Yo'q. Nima eng ashaddiy trenajyor bo'ladi. Ularga endi tez yordam chaqiringlar. Men sizga nima dedim? Qilmasinlar zinani dedim. Bo'ldi. Yo'q, hozir nima bo'ldi? Men tushunmayapman. Elbek nafas olyapti shaki. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz kelib qoldingizmi? O'zingizdanmisiz? Yaxshi. Yo'q, xudo bilsin. Zinaga chiqdingizmi? Kim sizni chiqardi zinaga? Yo'q, hech kim chiqargani yo'q zinaga. Endi ham yetib kelyapti. Men suvga tushib ketdim. Bilmayman nima bo'ldi. 5 bulut xoli qoldirik. Azgina o'zimga kelib olay. Trener bergan ish chiqarish kerak. Bo'ldi. Mana boshchi narsa qilgan yo'q. Mehmonxonaga bir kecha kunduzga qo'pol qilayotganda qamab qo'ymoqchimiz. Voy, okey, nima deyapsiz? Polvo. Okey. Qalaysan? Assalomu alaykum. Bunday o'zi qotdi-da. Ba, ish ochdi. Ya, okey, ishini ochish mumkin emas bizga. Ertaga ochiladi, okey, ishi. Ya, keldi. Ya, okey, siqimillamay qol. Men sizning shartingizni bajara olmayman, okey, va'da berdim. Men shunda turayim faqat. Yo'q, bo'ldi, kam. Bo'ldi, okey, shu yerda turaring bo'ldi. Mana mashti qo'yaman, okey, men chiqib ketganimdan keyin bemalol o'g'irish. Bo'l. Mana okey. Bir keyin qorin aldib olishingizga. Aha. Okey, charchamang. Kel jonim. Kel jonim. Kel jonim. Kel jonim.